Charchadim, ona. Ko'zlari kuladi, tili g'iybatda. Ular begunohday, dili tuhmatda. Besh qo'l barobarmas, kim iffatda. Ikki yuzlilardan charchadim, ona. Uyalmay yuziga taqarlar niqob. Umrida bir bora qilganmi savob? Kimga bosh egay, qilayin tavob? Ikki yuzlilardan charchadim, ona. Ortimdan fasod-u g'iybat ancha. Mana, yaxshilikni bilmagan qancha. Meni nomardlardan asrang tungacha. Ikki yuzlilardan charchadim, ona. Uyalmay masxara qildi-da, qarang. Yiqilishim kutib jonidir halak. Omadim kelganda fig'oni falak. Ikki yuzlilardan charchadim, ona. Ikki yuzlilardan charchadim, ona. Shoiramiz Ma'muraxon Bozorova ijodlari. She'rni Begoyimingiz o'qidi.